Assalomu alaykum do'stlar. Bugungi suhbatimiz, bugungi hikoyamiz yaralarga to'lgan, og'riqlarga to'lgan, istiroblarga to'lgan va bu hayotdan ma'no topa olmayotgan odamlarga bir malham olarak tayyorlanyapti. Ustoz Abdulloh ibn Muhammad ad-Dovud 15 yil avval komaga tushgani aytiladi. Voqeani bizga ustozning ayollari hikoya qilib beradi. Bu voqea 1995-yilda sodir bo'lgan deb aytishdi. Hijriy 1415-yilda. Ayol aytadiki, o'sha paytlarda turmush o'rtog'im kuchli, baquvvat, kelishgan, ota-onasiga yordam qiladigan, dindor, marhamatli, axloqli bir odam edi. Hech qachon ibodatni qazo qilganligini ko'rmagan. Biz turmush qurganimizdan keyin, deydi ayol, Saudiyadagi odatlarga ko'ra biz ham kuyovning ota-onasi bilan, ya'ni turmush o'rtog'imning ota-onasi bilan, qaynota qaynonam bilan bir uyda istiqomat qilardik, yashardik. Men, deydi ayol, erimning ota-onasiga qilgan muomalasini ko'rib, undan juda ham hayratlanardim. Va buning uchun Allohga, ya'ni menga unday bir juft bergani uchun Allohga shukrlar aytardim. Turmush qurganimizdan bir yil o'tib, Alloh taolo bizga qiz farzand berdi. Keyin u kishining ishlari, deydi ayol, Saudiyaning sharqiy mintaqalariga ko'chirildi. Endi odam uydan uzoqlarda ishlashga majbur bo'ladi. Og'ir mehnat. Bir hafta ishlaydi, bir hafta uyda bo'ladi. Bir hafta ishda bo'ladi, bir hafta uyda bo'ladi. Mana shu holatda, deydi ayol, hayotimiz davom etardi. Bu paytga kelib qizimiz 4 yoshga kirgandi. Turmushimizning esa 5-chi yili edi. Ana o'shanday kunlarning birida turmush o'rtog'im ishdan uyga qaytarkan yo'lda avtohalokat sodir bo'ladi. Avtohalokatdan ko'p vaqt o'tmay tez yordam voqea joyiga yetib borgan va turmush o'rtog'imni shifoxonaga olib borishgan. Lekin u koma holatida bo'lgan. Shifokorlar qo'ygan tashxisga ko'ra miyaning 95% o'z faoliyatini to'xtatgan aytiladi. Faqatgina 5%gina faoliyatini davom ettiryapti deb aytishdi. Tabiiyki bu voqeadan, deydi ayol, hammamiz qattiq ta'sirlandik. Qattiq qayg'uga botdik. Ayniqsa ularning ota-onasi cho'kib qolishdi, ko'p istirob chekishdi. Qizim Asmoning ham otasi haqida bergan savollari meni ko'p qiynardi. Ko'p o'rtardi. Unga nima deb javob berishni bilmay qolardi. Qizim bilan otasi o'rtasidagi munosabat juda ham yaxshi edi. Va hatto o'sha kuni, ya'ni o'sha falokat, avtohalokat sodir bo'lgan o'sha kuni uyga qarab yo'lga chiqishdan oldin ular telefonda suhbat qilishgandi va qizimga u yaxshi ko'rgan qo'g'irchog'ini olib kelishni otasi unga va'da qilgandi. Biz shifoxonada turmush o'rtog'im yonida birin-ketin navbatchilik qilardik, deydi ayol. Bir kuni men borib tursam, bir kuni onalari, bir kuni otalari borib ularni boshida turardik. Hech bir daqiqaga bo'lsin yolg'iz qoldirmadik. Oradan 5 yil xuddi mana shunday o'tdi.
Bu vaqt ichida, deydi ayol, ba'zi odamlar menga erimdan mahkama orqali taloq olishimni tavsiya qilishdi. Ya'ni er 5 yildan beri komada, bizga qaraydigan odam yo'q. Hukumat, agar hukumatga bularni tushuntirilsa, hukumat taloqni olib beradi degan ma'noda. Keyin bemalol boshqaga tegib ketaverasan. Boshqa bir hayotni boshlaysan. Mahkama qaysi dalil bilan bunday qaror qabul qiladi? Miyasi deylik 95% faoliyatini tugatgan. O'ziga kelishiga hech bir umid yo'q. Mana shuni sabab qilib mahkama bunday qarorni qabul qila oladi. Yangi oila qurasan, yangi hayotni boshlaysan. Hayoting bir yo'lga tushadi. Sen ham baxtli bo'lishga loyiqsan, hali yoshsan. Ya'ni odamlar bunday maslahatlarni hech ayamasdi. Doim bunday maslahat beruvchi odamlar atrofimizda topilardi. Va hatto ba'zi bir shayxlar taloq so'rashning joizligini ham menga o'sha payt aytishdi. Ular ham o'sha narsani sabab qilib ko'rsatishdi. Hayotimni davom ettirishim kerakligini aytishdi. Men nima qildim? Men bunday maslahatlarning barchasini qat'iy rad etdim. Va dedimki, madomiki bu inson yer yuzida yashayotgan ekan, hali u tuproqning ostida emas, tuproqning ustida ekan, hali hamon og'zidan havo kirib, havo chiqib turibdi ekan, men hech qachon bunday harakatni, ya'ni sizlar istayotgan, sizlar taklif qilayotgan bu harakatni amalga oshirmayman. Yo men turmush o'rtog'imni odamlarga o'xshab haqiqiy ma'noda yerga qo'yaman, ya'ni u ko'miladi, va yoki Alloh taolo bizni vaziyatimizni boshqa tomonga o'zi bir shaklda o'zgartirib qo'yadi. Ungacha sizlar meni tinch qo'yinglar dedim. Butun kuchimni, butun g'ayratimni qizimning tarbiyasiga sarfladim, deydi ayol. Hatto qizim 10 yoshga kirmay turib Allohning kitobini, ya'ni Qur'on Karimni butunlay yod oldi. Endi qizim ham aqlini tanib oilamizda bo'lgan voqealarni anglaydigan yoshga yetib kelgan. Men otasi qay ahvolda ekanligini, qanday qilib bu narsalar sodir bo'lganligini, qanday qilib komaga tushib qolganligini unga batafsil tushuntirib berdim. Ularni hammasini qizim eshitib bo'lgandan so'ng birdan ulg'ayib qoldi va endi otasini eslaganda yo yig'lar yo jim bo'lib qolardi. U darajada ediki, qizim 7 yoshida birorta farz namozlarini qazo qilmasdi. Hammasini o'z vaqtida, xuddi otasidek o'z vaqtida ado qilardi va yosh bo'lishiga qaramasdan tunlari, ya'ni kechaning oxirida tahajjud namozlari o'qirdi va to'xtovsiz otasini duo qildi. Juda ham dindor qiz bo'lib katta bo'ldi va bobosiga, rahmatli momosiga va menga bu qizning tarbiyasini oson qilib qo'ygani uchun, muvaffaqiyatli qilib qo'ygani uchun Alloh taologa har doim shukrlarimni aytaman, tashakkurlarimni aytaman. Gohida, deydi ayol, otasini ko'rgani birga borardik. Otasining boshida o'tirib Qur'on o'qirdi va har doim otasining nomidan ko'chalarda ehtiyojmand odamlarga sadaqalar berardi. Nima imkoniyati bo'lsa, qancha imkoniyati bo'lsa. Tashqaridan qaragan odam
mittigina qalbida katta istiroblari borligini sezishi unchalik ham qiyin emas edi. Oradan ko'p yillar o'tdi. Turmush o'rtog'imning komada yotganiga 15 yil bo'ldi. Qizim ham 20 yoshga yaqinlashib qoldi. Kunlarning birida qizim menga onajon, men ham endi dedi, katta qiz bo'lib qoldim. Endi tunlari yolg'iz o'zim ham otamga navbatchilik qilishim mumkin. Boshlarida ko'nglim rozi bo'lmadi. Keyin qizim ko'p qistagandan so'ng rozi bo'lishga majbur bo'ldim. Otamni boshida tunlari Qur'on o'qishni istayman dedi. Yo'q deya olmadim. Men ham qizimning bu istagini aslida ich-ichimdan istardim, yordamchi bo'lsin derdim. Endi hikoyani bu yog'ini qizim hikoya qilib beradi. Qizim aytdiki, onajon siz deydi, ketganingizdan keyin men otamning boshida o'tirib Baqara surasini hammasini o'qib tugatdim. Keyin o'z-o'zidan meni uyqu bosib, o'sha joyda uxlab qolibman. Keyin yana uyg'ondim, tahorat oldim, namoz o'qidim, namozdan so'ng zikr qildim. Zikr qilib tasbih o'girib o'sha yerda, ya'ni joy namoz ustida yana uxlab qolibman. Uxlab yotgan vaqtimda xuddi kimdir menga tur o'rningdan. Nega uxlab yotibsan? Rahmon bo'lgan Alloh uyg'oq ekan, sen qanday qilib uxlaysan? Alloh kimsaning, hech kimning duosini rad qilmaydigan bu soatlarda sen qanday qilib uxlaysan? Tur o'rningdan degandek bo'ldi. Tushimda bo'ldimi, xayolimda bo'ldimi, buni bilmayman. Cho'chib uyg'onib ketdim. Xuddi bir narsasini yo'qotgan odamdek tahlikada, xavotirda edim. Alaxsirab qo'rqib turardim. Keyin qo'llarimni duoga ochdim, otamga qaradim. Ko'nglim to'lib, ko'zlarim jiqqa yosh bo'ldi. Dedim ki, ey Rabbim, ey tirik bo'lgan zot, ey Qayyum, butun ishlarni boshqaradigan zot, ey azim bo'lgan, jabbor bo'lgan, karim bo'lgan, kabir bo'lgan, rahman, rahim bo'lgan zot. Bu odam mening otam bo'ladi. Sening bandalaringdan bir banda. Unga bir zarar yetdi va biz hammamiz bunga sabr qildik. Senga hamd aytdik. Buni bizga qazoi qadar qilib berganinga, bu bir sinov ekanligiga iymon keltirdik. Hech isyon qilmadik. Bir lahza bo'lsin isyon qilmadik. Otam sening irodang va rahmating ostida. Allohim, sen Ayyubga shifo bergan zotsan. Sen Musoni onasiga qaytarib bergan zotsan. Yunusni baliqning, kitning og'zidan qutqarib olib chiqqan zotsan. Ibrohimga olovni ham sovuq ham salomatlik qilgan zotsan. Mening otamni ham qutqar. Unga ham shifo ber, omonlik ber. Hamma umid uzilgan deyapti. Allohim, butun azamat va kuch qudrat senga oiddir. Otamga va bizga, hammamizga rahming kelsin. Mana shularni ichimda qayta-qayta takrorlab, qayta-qayta takrorlab yana bomdodga yaqin bir paytda ko'zlarim ilinib uxlab qoldim. Oradan biroz vaqt o'tib yana kimdir menga murojaat qilayotganini eshitdim. U menga, sen kimsan, bu yerda nima qilyapsan? Tur o'rningdan, sen kimsan, bu yerda nima qilyapsan? Tur, derdi. Biroz jahli chiqardi, biroz baqirardi, qayta-qayta takrorlardi. Men
Yana cho'chib o'rnimdan uyg'ondim. O'ngimga qaradim. Hech kim yo'q. Chapimga qaradim. Hech kim yo'q. U ovoz yana takrorlardi. Sen kimsan? Tur o'rningdan. Sen kimsan? Tur o'rningdan derdi. Bu yerda nima qilyapsan derdi. Orqa tarafimga qaradim va otamni ko'rdim. U oyoqlarida tik turardi. Aqlim dedi qiz. Boshimdan uchdi. O'zimni tuta olmay chopib borib otamni quchoqladim. Yuzlaridan, qo'llaridan o'pdim. Otam bo'lsa meni nari itarardi, o'zidan itarardi. Bu kim bo'ldi deb Allohga istig'for aytardi. Astag'firulloh derdi. Allohdan qo'rq derdi menga. Menga yopishma, mendan uzoq tur derdi. Allohdan qo'rqsang bo'lmaydimi derdi. Men o'zimni qo'lga olib, men sizning qizingiz Asmoman dedim. Otam hech narsaga tushuna olmay, toshday qotib qoldi. Men o'zimni to'pladim, o'zimni qo'lga oldim va kelib shifokorlarga xabar berish uchun tashqariga chiqib ketdim. Ular ham quloqlariga ishonmay otam yotadigan xonaga yugurib kirishdi. Kirishdi-yu, oyoqda turgan otamni ko'rib hayratdan qotib qolishdi. Ularning ichida bir amerikalik professor, shifokor ham bor edi. U ham o'zining inglizcha ohangida, lahjasida subhanalloh deyorgan, o'zi ham bilmay qoldi. Misrlik bir shifokor ham bor edi u yerda. U chirigan suyaklarni ham qayta tiriltiruvchi Alloh har narsadan pokdir deb duo qildi. Otam nima bo'layotganligini hech anglamasdi. Angrayib qarab turardi. Keyin men bularni hammasini, batafsil bo'lgan voqealarni, 15 yildan buyon komada yotganligini, avtohalokat sodir bo'lganligini, men qizlari ekanligimni hammasini batafsil gapirib berdim. Otam bo'lsa, men hech narsani eslay olmayman. Faqatgina ishdan qaytayotganimda zuho namozini o'qib olishni istab to'xtamoqchi bo'lganimni eslayman xolos. Undan keyin nima bo'lgani esimda yo'q. Ko'zimni ochsam, bu yerdaman. Va xonada seni ko'rdim. Undan boshqa hech narsani, ya'ni zuho uchun to'xtamoqchi bo'lganimdan boshqa hech narsani eslay olmayman deb aytdi. Hikoyani bu yog'ini yana rafiqasidan eshitamiz. Oldingidek Asmoning otasi uyimizga kirib keldi deb hikoyada davom etadi. Yoshi endi 46 yoshda edi. Alloh bizga yana bir o'g'il berdi. Hozir u o'g'il 2 yoshga kirdi. Do'stlar, 15 yildan keyin otasini ularga qaytarib bergan, qizini omonda asrab bergan, ayolini eriga sadoqatli, vafoli qilib qo'ygan Allohga biz ham hamdlar bo'lsin deymiz. Yo'lini yo'qotganlar uchun bir yo'l ko'rsatsa ajabmas. Osmonlar eshigini duolar bilan taqillatishni unutmaylik va albatta eshiklar ochilishiga ishonaylik.